Bu nima qiluvdingiz aka buni? Bu короче suv magazinga suv tashlayotgandik. Bloydan suv yerga tushib ketib, qaytib kelib qo'lga tegib qo'lni maynag'aga qayirib Teh ketib qoldimi? Tichi yolib qolibdi. Yolib qolib qotib qolgan ekan. O'zbekistonda qayerdansizlar aka? Andijondan bo'ladi. Andijondan keldinglar? Hozir ham Andijondan keldinglar? Shu kelish. Ha, shu. Bosh qo'yingchi. Al, ishlataring aka, xudo xohlasa. Ozgina ehtiyot qilib turasiz. Blokdagi suvlardan deb qo'y. Aka. Rahmat. Akajon.